Qiyomat soati millari 1 sekund oldinga surildi. 1947-yildan beri qiyomat soati bilan shug'ullanib kelayotgan tashkilot soat millari 1 sekund oldinga surilganini ma'lum qildi. Bu millar global yadroviy falokat tahdidini anglatadi. Endi halokatli yarim tungacha 89 soniya qoldi. Har qachongidan ham kamroq. Qiyomat soati insoniyatning yadro urushi, iqlim inqirozi yoki boshqa tahdidlar kabi global falokatga qanchalik yaqinligini ko'rsatadigan metaforik soat. Konsepsiya 1947-yilda Bulletin of the Atomic Sciences tashkiloti olimlar tomonidan yaratilgan. Soatdagi yarim tun dunyoning oxiri yoki global falokat ramzi hisoblanadi. Millar yarim tunga qanchalik yaqin bo'lsa, global halokat xavfi shunchalik yuqori bo'ladi. Millarni surish to'g'risida qaror olimlar, Nobel mukofoti laureatlari va siyosiy tahlilchilarni o'z ichiga olgan bir guruh mutaxassislar tomonidan qabul qilinadi. Surish insoniyatga tahdidlar bilan bog'liq hozirgi global vaziyatni aks ettiradi.